Neşe pul ekan bu qo'ychada? Balas bormi? Ha? 5 million. 5 million? Nima endi qilman? 3ta tuqqan. Bunisichi mana bu. Bu ne? 5 milyon ekan, 3ta tuqqan ekan, 3 balasi ekan. Bitta o'zi. Yo'q. Yo'q. O'zi sotilmaydi. Ha. Nechtasi qo'shiqchi bilan? Bittasi roshan. Aka nechta pul ekan sog'liqlar? Bilmayman-a, balam. Kimaga buni egasi? Nechta pul ekan bular? Qachon ekan? Bular ham sotib olibdimi? Yo olindimi yo bular? Qanchadan bular? Ha? Shuma. Kreditga qatil aka bu. Kreditga? Past tarafga edi. Qo'shun. Necha? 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 Shu sar-sarda hozir boshqalar qo'shun. Kecha yedilaringmi? Nech pul ekan bu qo'ylar? Kimlarni bilasiz? Sizlarmi? Ha, bizda. Nech pul ekan? Ha? Bu nima deyapsiz kan bu? Ona bola qo'ydi aka. Ona bola bari butun qo'y aka. Qimmatda. Mana 2 million, 3 million, 4 million 3 ta sotyapti. Kami bor endi 3 million nima deb chiqarib bermaysiz? Men nima deb bermayman. Bular? 2 to'r qo'ychisi bor aka bu. Nechi tug'ishi bilan? Birinchisimi deyman tug'ish. Birinchi balasi. Bari. Bitilib ko'ring. Qayerda ketdi bu? Buzormi? Dehqonovat. Dehqonovat. O'zi nima qilib qo'yaman mana? Qaysidan ko'rsak bo'ladi? Chorva dunyosi. Aka nechta pul ekan bu soliqlar, ona baliq o'ylar. Ha? 3 million. 3 milliondan. Qaysini balas mana shu? Bu yakka. Ha? Buni balasi shu. Bu yakka. Buni balasimi? Buni balasi bu. Buni balasi bu. Bozormadi, bozor. Qardik ekan bu qo'ylar. Laganda. Birinchi bola. Aka nechta pul ekan bu qo'ylar? Ona bola qo'ylar. Qaysi deb tog'am uni? Nechta bilasiz ona bola? 3.5. 3.5. Bozorim deyapti. Bozorim bilgancha so'rayapti. Qaysiniki mana bunikimi? Qo'shqocham deyman a? Ha, keladi bo'lmasa. O'rtab desak 5 million o'tadi. O'tdi yuribdi. To'g'ri sizlarmi bular? Ona bola qo'ylar. Qancha deyapsiz bular? 3.5 ikkita balasi. Qaysi biri ekan ikkita balasi? Qaysida balasi buni? Mana bekovimi? 3.5 deyapsizmi? Bozor nima qancha qilyapti? 3 million 200. 3 million 200? Aka nechta pul ekan bu? Mana bola qo'ylar. 3 milliondan aka. 3 milliondan? Bozor nima deyapti bozor? Bozor 23dan so'rayapti. Bozor qimirlagan asal. Xonikov aka buni. Ikkita tuqqan deyman bu. 8. Nechta pul ekan bu? 4 million deyapti. 4 million? 8. 8 ekan. Anaqa 5 million 3talik bor ekan. Biz maydagina qo'yib 3ta tuqqan.
Bular nech bilaganda ona bola qo'ylar? 4.5. 4.5? Ichida balasmi? Ichidali ham bor. Mana bu chiqqan, mana bunday, mana ikkita balasi. Qancha deyapsiz buni? 2.5. Ikkita balasmi 2.5 deyapsiz. Qanchadan deyapsiz? 2.5. Igizaga mana bu Aka nech bo'lgan bu? Igizmi deb mana balas. Qancha deyapsiz buni? Tog'a nech bilaganmi ona bola qo'ylar? Har xil. Kattasi bola siz mana bumi? Yo'q, mana maydachami? Mayda. Qancha deyapsiz buni? Ay, egasi o'yapti. Qo'chqorchami? Ha, qo'chqor. Qaysi savdo bo'lapti? Yo, to'g'ri. Ikkalasi. Mana sizga aytdim. Qancha savdo bo'lapti? Qancha qilasiz? 2.5 aka. 2.5 mana balachasi ha. Qo'chqorchami? Aka, ana videoga. Nech bilaganda bu? Palvon. Qancha? Yo'q, qo'ydi olamiz bas. Nech bilyapsiz? Ko'p birovda. Balasim shu? Yo'q. Ha, o'zinimi? Bular malaka bo'lib yetib ketib ketdi. Qancha ganda bu ona bola qo'ylar? Nezi o'tirganim yo'q. Qaysi savdo bo'libdi? Chek bermaydi. Bular qaysi qilib savdo? 2 million bo'lsa 17 ton. Buni qaysi balasi buni? Ma bumi? Bilamiz. Nech bilaganda bu ona bola qo'ylar? Qarang aka, 1 million 4. Qaysi savdo bo'libdi? Qaysi qilibsiz 1 million 4? Balasi qaysi ekan? Yo'q, balasi. Aka nech bilaganmi sog'liqli? Balachasimi bu? Qanchadan gap sog'liqlar? 5 milliondan? Yo'q, chiz to'xtar ekan bular. Shunday. Qayerdagi bu? Uzordiki. Uzor. Bo'g'oz nech milliard? Bo'g'oz 4.1 milliard. Şimdi bakılar böyle manik. Çıt kan diyor lan araba. Kımbat akın lan. Çıkarttı. 5 yarımdan. 5 milyon diyor. 5 yarımdan. Bildim pay koyulardı. Şunlar kırın da koyarmayın da. Bildim pay koyulardı. Ha, tamam. Bular olinmiyor, sotilibdi aka bular. Sen sana varmırdın ha?
Sotilibmi olindimi? Sotildim. Qanchadan keldi? 2000 oldi bu. Menga siz nomeringizni belgilamang. 2600 dan? Ha? Nomeringizni belgila. Bu yaxshi. Ish bilan bu. Aka bu sog'liqlar. Ha? 4 ta onami? Bitta balasi bor deyman. Kimdan agan misollar sizlar? Nech bilagan bir ona bola qo'ydi? 28 deb. 28 dan bozor nima deb? Bozor 2 million so'm. Qardagi huzordagimi? Nech bilagan ona bola qo'ylar? 3 dan deyman. 3 dan? Yeah.